Eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. Bag'rida ulg'ayib, taniblar hayot, yonida olaman tarbiya, sabot. Yonimda bo'lganda go'zaldir hayot. Yostiqlarga bir kun botsa gar boshim, eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. Tirik jon xastalik quchishi mumkin. Omad qushi boshdan uchishi mumkin, hatto yaqinlarim ketishi mumkin. O'sha kun men uchun kim achinar, kim eng avval kuyunar umr yo'ldoshim. O'tkinchi dunyolar bari g'animat. Ota g'animatdir, ona g'animat. Yoshim 40dan oshib kelib bir fursat, sarg'aygan yuzlarim yuvsa ko'z yoshim, eng avval kuyunar.